بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. ثم اما بعد. امام مسلم رحمه الله وزنين سح ردا عياض بن حمار رضي الله عنه ودن روايات قل كان حديثه فاي صلى الله عليه وسلم اتى ان الله نظر الى اهل الارض فمقتهم عربهم وعجمهم الا بقايا من اهل الكتاب. البت الله ير أهلك كقردا ولرنين عربيو عجمدا حتى غنى في magaram ahli kitoblardan iborat ba'zi bir kimsalar bundan mustasnodir bu yerda fama degan payg'ambarimiz alayhissalomni so'zi ya'ni ab'odau ashaddal bug'diy qattiq nafratlanishlik bilan nafratlandi degani nafaqat darg'azab bo'ldi yoki norozi bo'ldi balki qattiq nafratlandi illa min Ma geram, ahli magar ahli kitoblardan iborat ba'zi bir baqoya degani qoldiqlar degani ya'ni bir necha kimsalargina alloh subhanahu va taoloni bu nafratidan mustasno bo'ldi chunki ular alloh va taologa islom shariatiga ko'ra ibodat qilishar edi shirk keltirishmas kufr keltirishmas edi va payg'ambarimiz alayhisalom hadislarida davom ettirib aytadilarki alloh taolo aytdi dedi Li wa bika. men sizni sinashlik uchun va siz bilan sinashlik uchun sizni jo'natdim dedi ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'zini sinashlik uchun va rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan butun olamlarni insonu jinni sinashlik uchun jo'natdi bugungi darsimizda payg'ambarimiz alayhissalomni mana shu hadislarini tushunishlikka harakat qilamiz va undan keyin olloh subhanava taoloni biz sizni magaram olamlarga rahmat qilib jo'natdik degan oyatni tushunishga harakat qilamiz olti yuz o'ninchi melodiy yildan olti yuz o'ttiz ikkinchi melodiy yilgacha bo'lgan davr insoniyat tarixi uchun o'ziga xos bir davr bo'lgan ya'ni olti yuz o'ninchi yilda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib jo'natildi olti yuz o'ttiz ikkinchi melodiy yilda esa u zot bu olamdan rofiqul aloga rohil bo'ldilar bu darsimizda biz inshaalloh o'sha davrda shakllangan vaziyatlarga dunyoni ahvoliga savdo yo'llariga kuch muvozanatlariga siyosiy holatiga jamiyat axloqiga saqofiy holatiga va imperiyalar quvvati va ularni boshqarishiga qisqacha nazar tashlaymiz o'sha paytda dunyo qanday holatda edi va uni oxirgi natijalari nimalarga olib keldi mana shularni ko'rib chiqamiz bu darslarimizni hisobda melodiy yil bilan hisoblaymiz chunki bunga sabab ana shu paytdagi arabiston yarim orolini yuragi bo'lgan makkadan boshlanish voqeasini global va mintaqaviy yo'nalishga qo'yib ana shu davrdagi xalqaro va mintaqaviy kuchlar muvozanatini yoki umuman har bir holatni ko'rib chiqamiz bugungi darsimizga bag'ishlangan mavzu ana shu beshinchi va oltinchi melodiy asrlardagi imperatorlarni ju'g'rofiy ya'ni geografik holatini ko'rib chiqamiz toyinki bundan keyingi darslarda payg'ambarimiz alayhissalomni risolatini qay darajada ekanligini anglashligimiz uchun chunki o'tgangi darslarimizda aytganimizdek bir narsani kelib chiqishini o'rganmaydigan bo'lsak u narsani qadriga yetolmaymiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam rasululloh bo'lganlarini hammamiz yaxshi bilamiz hamma musulmonlar payg'ambarlarni sayyidi va olamlarga rahmat qilib yuborilgan zot u zotni insoniyatga jo'natdi ya'ni payg'ambarlarning oxiri qildi biror bir qavmga emas balki butun olamlarga jo'natdi vaholanki undan oldingi payg'ambarlar bitta qavmga jo'natilgan yoki bir millatga jo'natilgan lekin payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam payg'ambarlarning oxiri bo'lib va butun insoniyatga jo'natildi arabu ajamga jo'natildi demak qolgan payg'ambarlardan ko'ra hayotini o'rganib chiqishligimiz va buni nafaqat shar'iy holatga balki siyosiy axloqiy askariy harbiy mintaqaviy holatlarga ham qo'yib chiqishligimiz kerak To'yinki biz Alloh subhanahu va taoloni a biz sizni magaram olamlarga rahmat qilib jo'natdik degan so'zini tushunishligimiz uchun yoki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni yuqorida aytilganulardan qattiq nafratlandi arabiyu ajamidan qattiq nafratlandi va yanamen sizni sinashlik uchun va siz bilan inson insonu jinni sinashlik uchun jo'natdim degan hadisni yaxshi tushunishligimiz uchun biz rasululloh sallallohu alayhi vasallamni kelib chiqishini har bir holatga qo'yib chiqishligimiz kerak bo'ladi shunda bizni ro'paramizda ochiq oydin bir xarita chiziladi shunda biz olloh subhana va taoloni iqro bismi robbikal ladzi xalaq deb jibril alayhissalomni jo'natgan va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni payg'ambar bo'lganligini yaxshi tushunamiz undan oldin azizlar besh yuz yetmishinchi melodiy sana doim yodingizda tursin chunki besh yuz yetmishinchi melodiy sanada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tavallud topdilar endi ba'zilar besh yuz yetmish bir deydi ba'zilar besh yuz yetmish deydi biz besh yuz yetmish deyilgan qovulga e'timod qilgan holatda suhbat qilamiz garchi bir yil o'rtada bir katta farq bo'lmasa ham ho'p endi nima uchun besh yuz yetmishinchi melodiy sanani eslab qolishligimiz lozim chunki biz darslarimizda mana shu sana atrofida aylanamiz ana shu paytda asosiy ikkita katta imperiya bo'lgan garchi bundan tashqari boshqa imperiyalar bo'lsada asosiy ikkita katta imperiya bo'lgan u rum va fors imperiyasi hozirgi amerika bilan rossiyani o'xshatsak yaqinroq bo'ladi nima uchun yaqinroq bo'ladi deyapmiz chunki rum imperiyasi va fors imperiyasi hozirgi amerika va rossiyadan ko'ra quvvatliroq bo'lgan va uni nufuzi kuchliroq bo'lgan va saltanati hozirgi davlatlardan ko'ra kattaroq bo'lgan va geografik holati ham juda katta bo'lgan bu ikkala imperiya bir biridan doim afzal bo'lib kelgan bir jihatdan fors imperiyasi kuchli bo'lsa bir jihatdan rum imperiyasi yoki bir mintaqani fors bosib olsa bir necha yillardan keyin rum bosib olgan inshaalloh bugun shularni geografik jihatdan ko'rib chiqamiz toinki biz keyingi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning g'azotlari va u zotdan keyingi xosatan xulofoi roshidinlarni davridagi g'azotlarni ahamiyatini tushunishligimiz uchun holatlarni aniq bilishligimiz uchun nima uchun hozirgi paytda musulmonlarni ruhiyati tushib ketgan agarda musulmonlar biror bir joyda g'alaba qozonadigan bo'lsa ishonilmaydi nahotki bo'lishi mumkin emas nima uchun o'tgangi darsimizda aytganimizdek ana u sher kabi ajdodlarimizni holatini unutganligimiz uchun hozirgi masalan konstantinopol vizantiya imperiyasi yoki fors imperiyasini ana shu holatini agarda biladigan bo'lsak haqiqiy nufuzini tushunadigan bo'lsak quvvatini tushunadigan bo'lsak shunda biz abu bakr radhiyallohu anhu va umar radhiyallohu anhu davridagi futuxotlarni qiymatini tushunamiz sahobalar qanchalik ter to'kishganligi va qanchalik Alloh subhanahu va taolo ularga nusrat berganligini tushunib yetamiz xosatan ular Makka dan chiqqan so'ngra madinaga ko'chib o'tgan kichkina joydan chiqqan insonlar bo'lgan lekin hech qancha o'tmadida butun yer yuziga ta'sirini o'tkazdi ho'p demak inshaalloh bugungi darsimizda ana shu paytdagi imperiyalarni geografik jihatdan ko'rib chiqamiz op birinchi vizantiya imperiyasidan boshlaydigan bo'lsak bu vizantiya imperiyasi ana shu paytdagi eng kuchli ikkita imperiyani bittasi bo'lgan uni poytaxti konstantinopol bo'lgan hozirgi istanbul vizantiya imperiyasi ostiga hozirgi davlatlardan qariyb yigirmata davlat kirib ketgan birinchisi turkiya boya aytganimizdek kindigi va poytaxti konstantinopol hozirgi istanbul bo'lgan keyin gretsiya to'laligicha bolgariya shimoliy makedoniya serbiya xrovatiya bosniya va gersegovina chernogoriya albaniya ruminiyaning ba'zi hududlari kasovani ba'zi hududlari va kipr o'rta sharq yerlaridan esa hozirgi suriya iordaniya livan falastin ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam atagan shom diyori mana shu imperiyani ostiga kirgan va misr ham rum imperiyasini ostiga kirgan ba'zi paytlari rum imperiyasini ostida bo'lgan ba'zi paytlari fors imperiyasini qo'l ostida bo'lgan demak mana bu 20 ta, hozirgi 20 ta davlat ana shu paytda rum imperiyasini qo'l ostida bo'lgan keyingi imperiya fors imperiyasi poytaxti madoim bo'lgan va u sasoniylar davlati bo'lgan biz ko'p kisro deb eshitganmiz uni podshohlari kisro deb atalgan hozirgi davlatlardan eron to'laligicha iroq afg'oniston ozarbayjon turkiyani bir qismi suriyani bir qismi bahreyn kueyt birlashgan arab amirligi Oman, qatar livan uni ba'zi qismi Pokistonning ba'zi qismi Yamanning ba'zi qismi Falastinning ba'zi qismlari ham fors imperiyasini qo'l ostida bo'lgan va shuningdek bizning markaziy osiyo turkmaniston o'zbekiston Qozog'istonning bir qismi Tojikistonning bir qismi va Qirg'izistonning bir qismlari ham fors imperiyasini qo'l ostida bo'lgan undan tashqari armaniston gruziya Marokashning janubiy hududlari ham fors imperiyasining qo'l ostida bo'lgan endi bu yerdagi muhim bir masala bor bizni markaziy osiyo fors imperiyasini to'laligicha qo'l ostida bo'lganmi yoki ta'siri ostida bo'lganmi yoki istiqlol ko'rinishida forsga tobi bo'lganmi bu masalani aytishligimiz muhim chunki bizni markaziy osiyo diyorlari payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni chiqishligiga tayyorlanayotgan dunyoni muvozanatini o'zgarib ketishligiga va xoaan ko'rinmas hech kim tanimas ya'ni dunyo tanimas garchi arablarni yuragi bo'lsa ham makka lekin dunyo tanimas kichkinagina bir qishloqdan olam bozoriga jahon bozoriga chiqishligiga bizni markaziy osiyo davlatlari katta hissasini qo'shgan ya'ni o'tgan safar aytdikki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni payg'ambar bo'lishligiga iqro deyiladigan kunga butun olam tayinlangan alloh subhanahu va taolo ala butun olamni tayinlagan har bir holatda axloqiy iqtisodiy harbiy siyosiy har bir holatda Alloh subhanahu va taolo ala, payg'ambarimiz alayhissalom chiqish kuniga tayinlagan va mana shu tayinlanayotgan yoki mana shu olamni muvozanatini o'zgarishligiga bizni markaziy osiyo katta ta'sir o'tkazgan shuning uchun ham buni hozir aytib o'tishligimiz lozim ya'ni markaziy osiyo hududlari fors imperiyasiga to'laligicha bo'yinsunganmi bilamizki markaziy osiyoni minglab yillik tarixi bo'lib u bir necha saltanatlarni imperiyalarini ostida bo'lgan masalan ahmoniylar imperiyasida ahmoniylar imperiyasida ba'zi davrlarda osiyo markazini qismlari masalan sug'ut hozirgi samarqand buxoro tojikistonni hujjand viloyati sug'ud deb nomlangan va buyuk ipak yo'lini markaziy tarmoqlari shu Sug'd orqali o'tgan keyin baxtriya baxtriya hududlari hozirgi balix va qunduz viloyatlari va o'zbekistonni termiz viloyati va tojikistonni xo'jjand va kulov viloyatlari oldin baxtriya deb nomlangan bular to'liq fors nazorati ostida bo'lgan balki hozirgi mazkur mintaqalar hududlar oldingi paytda fors imperiyasining bir qismi deb ham hisoblangan undan keyin sosoniylar imperiyasida hozir aytganimzdek fors imperiyasi paytida xosatan rasululloh sollallohu alayhi vasallam chiqar paytida undan bir asr oldin va mana shu atrofida markaziy osiyo hududlari to'g'ri fors imperiyasining ta'siri ostida bo'lgan lekin fors imperiyasi ostida to'laligicha bo'lmagan boshqaruvida bo'lmagan chunki ana shu paytda turkiy millatlar ya'ni biz turkiy millatlar ajdodlarimiz o'ta jangovar xalq bo'lgan ular hur bo'lib yashashniga ko'p intilgan garchi ular ko'chmachi xalqlar bo'lsa ham lekin hur yashashlikka ozod yashashlik uchun o'zlarini jonlari va mollarini tikishgan ana shu paytda ham forsdek katta imperiyasi markaziy osiyoni qo'liga ololmagan to'g'ri diniy saqofiy ta'sir o'tkazgan lekin ana shu paytda shuning uchun boya aytdikki keyingi darslarimiz uchun bu juda muhim bizni markaziy osiyo diyorlari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni chiqishligi uchun xizmat qiladigan omillardan eng asosiylaridan bittasi bo'lgan ya'ni dunyo tayinlanishining omillaridan bo'lgan to'g'ri ta'sir o'tkazgan hozirgacha ba'zi bir udumlar qolib ketgan birinchidan hammamiz biladigan navro'z bayrami oldingi zardoshtlilik dinidan qolib ketgan bir bayram balki ana shu paytda markaziy osiyo hududlari ko'pincha zardoshtiylik dinidan ta'sirlangan quvvat jihatdan saltanat jihatidan ta'sir o'tkaza olmagan bo'lsa ham lekin saqofat diyonat jihatidan madaniyat jihatidan ta'sir o'tkazgan undan keyin ba'zi bir mintaqalar hozirgacha ana shu fors imperiyasi paytida fors davrida qo'yilgan nomlar hozirgacha ba'zi bir mintaqalarda ana shu atama bilan ana shu nom bilan nomlanadi yoki ba'zi insonlarning ismlari bo'lsin Ya'ni hozirku deyarli yo'qolib ketdi lekin oldin 20-30 yil oldin ham shunday udim irim sirimlar bo'lardi yoki ba'zi bir odatlar ana shu forslardan qolib ketgan odatlar bo'lardi undan yani keyin markaziy osiyo o'n uchinchi asrlarda ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan ancha keyin mo'g'ullar markaziy osiyoni chingizxon va uni farzandlari rahbarligida to'laligicha nazorat qilishgan undan keyin bizni bobolarimiz biladigan ya'ni o'n to'qqizinchi asrlarda markaziy osiyoni ruslar bosib olib hozirgacha ruslar boshqaradi to'g'ri hozir istiqlol ko'rinishda bo'lsada rossiyani ya'ni ruslarni qo'l ostida xulosa umuman olganda markaziy osiyodagi ba'zi davlatlar turli imperiyalar tomonidan ma'lum davrda to'liq nazorat ostida bo'lgan boshqa vaqtlarda esa bu davlatlar bevosita nazorat ostida bo'lmasdan madaniy va iqtisodiy jihatdan va diniy jihatdan ta'sir ostida bo'lgan undan keyingi katta imperiyalardan xitoy imperiyasi tang sulolasi bu imperiya ham tarixdagi eng kuchli imperiyalardan biri bo'lgan madaniy iqtisodiy yuksalish davrini boshdan kechirgan va ana shu paytda bugungi kundagi davlatlardan qo'l ostida bo'lgani birinchisi boya aytganimizdek xitoyni komil to'laligicha xitoy xitoy imperiyasi deb nomlanishi ham o'zi shu undan keyin mo'g'uliston ya'ni mongoliya koreya to'g'ri koreya to'laligicha to'g'ridan to'g'ri imperiyasiga kirmasa ham lekin ta'sir ostida bo'lgan qattiq ta'sir ostida bo'lgan keyin hozirgi vyetnam vetnam ham xitoy tomonidan uzoq vaqtlar hukmronlik ostida bo'lgan undan keyin tibet to'g'ri hozirgi paytda tibet xitoyni ichida lekin oldingi payt mustaqil mamlakat bir, jyilden, bir kadar, mustaqil mamlakat bo'lgan bir ming to'qqiz yuz o'n uchinchi yildan bir ming to'qqiz yuz elliginchi yilga qadar mustaqil bir mamlakat bo'lgan keyin xitoy o'z hududlariga qo'shib olgan keyin rossiya rossiyani janubiy sibirlarini ayrim hududlari xitoy imperiyasi ta'siri ostida bo'lgan yoki tojikiston tojikistonni ham ba'zi bir hududlari xitoy imperiyasiga kirgan undan keyin ichki mo'g'uliston yoki Qozog'istonning ayrim qismlari ham shu xitoy imperiyasini qo'l ostida bo'lgan keyingi yana katta imperiyalardan biri aksum imperiyasi uni poytaxti habashiston bo'lgan aksum davlati sharqiy afrika hududida joylashgan bo'lgan va bugungi kunda bir qancha davlatlar aksum davlati ta'sir ostida bo'lgan ulardan efiopiya ya'ni efiopiya ana shu paytda davlatni poytaxti hisoblangan va biz bilamizki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalari birinchi hijrati shu habashistonga bo'lgan efiopiyaga deb aytiladi garchi muarrihlarni o'rtalarida xilof bor ba'zilar efiopiyaga desa ba'zilar yo'q hozirgi sudanga deb aytishadi xullas payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sahobalari shu habashistonga hijrat qilishgan undan keyin eritriya sudan yamanni ba'zi qismlari ham aksum davlati ostida bo'lgan ayniqsa shimoliy hududlari va yana kush imperiyasi misrni ham ba'zi bir hududlari shu kush imperiyasini ostida bo'lgan nil daryosi bo'yidagi hududlar keyin yana chatning ba'zi qismlari ham shu kush imperiyasini ostida bo'lgan yoki liviya ham biz bilgan liviya yoki libiya deb aytiladi shu imperiya ta'siri ostida bo'lgan undan keyin harsha imperiyasi hindistonni shimolida joylashgan buyuk hind imperiyasi bo'lgan pallava mamlakati janubiy hindistonda bo'lgan ana shu paytda u ham o'ziga yarasha kuchga va o'ziga yarasha madaniyatga ega bo'lgan xossatan arxitektura san'ati bilan tanilgan tosh o'yish texnikalari murakkab ravishda ishlangan undan keyin challuke sulolasi bu ham hindistonda franka mamlakati g'arbiy yevropani asosiy kuchlaridan biri bo'lgan keyinchalik karol dasturida imperiya tuzumiga ge olib keldi keyin saksar mamlakati angliyada joylashgan york mamlakati shimoliy angliyada joylashgan mamlakat gana mamlakati g'arbiy afrikadagi eng birinchi imperiyalardan hisoblanadi kichik mamlakatlardan sri lanka mamlakati finlandiya mamlakati gotlandiya ushbu mamlakatlar va imperiyalar orasida kuchlar o'zaro ta'sir o'rnatgan va davr mobaynida ko'plab o'zgarishlar sodir bo'lgan demak biz imperiyalarni qisqacha geografik jihatdan ko'rib chiqqan bo'ldik inshaalloh keyingi darslarimiz uchun bu tamhid o'laroq ya'ni kirish o'laroq muqaddima o'laroq yaxshi xizmat qiladi toki Ta biz tasavvurga ega bo'lishligimiz uchun 7 asrda ya'ni 7 asrda deganimiz 570 yili payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam tug'ilganlar ya'ni 6 asr hisoblanadi va 610 yuz o'ninchi yilda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam payg'ambar bo'lganlar ya'ni 7 asr hisoblanadi mana bu yettinchi asrda dunyo shakllangan holat tarixda noyob va betakror holat bo'lgan go'yo katta bir tugash holatiga kelib qolgandek bu holatda insoniyat o'zini o'zgartirmay davom etolmasdi ana shu yangi narsa olamga kelishligi zarur bo'lgan paytida butun olamda beqarorlik yuz berdi nafaqat siyosiy jihatdan iqtisodiy harbiy madaniy sohalarda balki hayotni barcha jabhalarida beqarorlik sodir bo'ldi qadriyatlar mezoni ishdan chiqdi yoki yaxshilik va yomonlik degan bir mezon beqaror bo'ldi go'zallik mezoni beqaror bo'ldi hattoki fikrlar ham qarashlar nazariyalar ham tasavvurlar ham izdan chiqib ketdi odamlar o'z kelajaklaridan mahrum bo'lib qolgan bir holat edi ana shu paytda osmon bilan yer aloqa bog'ladi osmonning eng suyukli mahluqoti jibril alayhissalom yerning eng suyukli mahluqoti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga vahiy olib tushdilar tabiiyki alloh subhanahu va taolo o'zini risolatini qayerga yuborishini biladi Allohu ya'lamu haythu yaj'alu ya ya risalata. ana shu paytda makkani risolat uchun tanlashligi bejiz bo'lmagan balki hakim va mudabbir bo'lgan zot Alloh subhanahu va taolo tomonidan juda hikmat va donolik bilan qilingan bir tanlov bo'lgan agarda biz makka oldidan sodir bo'lgan voqealarni so'ngra muhammad sollallohu alayhi vasallamning makkadagi payg'ambarligi va undan keyin madinadagi davrini o'rganadigan bo'lsak go'zal bir hikoya go'zal bir xarita namoyon bo'ladi va biz olloh subhana va biz sizni olamlarga rahmat qilib jo'natdik degan oyatini haqiqiy bir ma'nosini inson his qilgandek bo'ladi va bu go'zal hikoya nafaqat makka uchun yoki quraysh uchun bo'lgan yoki nafaqat arabiston yarim oroli balki butun yer yuzi uchun bo'lgan ana shu paytdagi global vaziyatdan chiqib ketishlik uchun bir intizorlik bilan kutilgan holat bo'lgan shuning uchun inshaalloh biz sizlar bilan dunyo markazlari aro sayohat qilamiz uni savdo yo'llarini o'rganamiz va ana shu paytda dunyoni boshqargan strategik muvozanatlarni bilib olamiz shuningdek axloqiy madaniy diniy va estetik qadriyatlar bilan tanishamiz shu orqali biz muvozanatni aslini tushunishga harakat qilamiz alloh subhanava taoloni biz sizlarni insonlarga guvoh bo'lishligingiz va rasul aytsa sizlarga guvoh bo'lishligi uchun sizlarni o'rta ummat qildik degan oyatining ma'nosini tushunamiz chunki bu o'rta ummat bo'lishlik nafaqat diniy jihatdan qadriyatlarda namoyon bo'lgan balki siyosiy strategik va geografik o'rtaligi ham vasotiyligi ham mavjud bo'lgan makkani egallagan o'rni va mavqei ana shu paytda juda noyob bo'lgan faraz qiling payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam makkadan emas vizantiya imperiyasi konstantinopolda jo'natilgan bo'lsa yoki madoinda fors imperiyasining poytaxtida jo'natilgan bo'lsa yoki hind imperiyasida yoki xitoy imperiyasida jo'natilgan bo'lsa yoki boshqa iskandariyaga o'xshagan qadimiy shaharlardan birida yuborilgan bo'lsa ya'ni makkani subhanahu va taolo makkani tanlashligi bekorga bo'lmagan makka kuch markazlardan uzoqda joylashgani va uni noyobligi va ajralib turishi uni muhammad sallallohu alayhi vasallamni risolatini qabul qilishligi uchun alohida bir joyga aylantirgan to'g'ri payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga vahiy nozil bo'lgan lekin shu bilan birga vahiydan tashqari payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga yordam bergan va yo'l ko'rsatgan ijtimoiy siyosiy iqtisodiy sharoitlar ham mavjud bo'lgan va bu sharoitlar orqali risola kerakli darajada yetuk darajada yetarli joylarga yetib borgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boshqa payg'ambarlar kabi uzoq umr ko'rmaganlar va payg'ambarimiz alayhissalomni risolati ham juda qisqa bo'lgan ya'ni dunyo muvozanatini o'zgartirishlik uchun yigirma uch yil juda ham qisqa davr bo'lgan biz juda qisqa davr haqida suhbat qilamiz lekin mana shu yigirma uch yil dunyoda katta o'zgartirishni ya'ni ijobiy o'zgartirishni kelib chiqardi nafaqat makka qurash yoki arabiston yarim oroli balki dunyoni turli burchaklarga yoyildi shuning uchun siz azizlar bilan mana shu mazkur aytilgan vaziyatlarni o'rganib chiqib va uni birini biriga bog'lab oldimizga tarix xaritasini yoki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning siyratlarini namoyon qilgan holatda o'rganamiz inshaalloh keyingi darslarimizda dunyodagi iqtisodiy holat haqida suhbat qilamiz alloh subhana va taolo ushbu darslarni islom ummati uchun manfaatli qilsin نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك